assalomu alaykum qadrli obunachilar bu safargi videomiz damas avtomobilining tramblyori haqida bo'lib o'tadi ho'p tramblyor korpusi ko'pincha changda ikki yuz ming probegdan o'tgan avtomobillarimiz chang to'lib mana bu ramblor soqalari orasiga tiqilib moshina gazlab ketayotganda bo'g'ilib bo'g'ilib ba'zi hollarda siltaydi bu siltashning sababi mana shu oradagi kontakt to'gorchani ichiga kirlar tiqilib qoladida uni yaxshilab tozalab artib oxirida man yuvadigan karp har xil дiska degan narsalar bilan yuvib tozalab ana o'shandan keyingina orada shu holati penslar bilan tozalab qurimlari yaxshi tuk o'tadigan qilib olinsa tok yaxshi o'tib moshina yaxshi yonadi va gaz yeyishi tortishi joyidan qo'zg'alishlari yaxshi bo'ladi ko'pincha ko'rsangiz yangi avtomobilda yaxshi yuradi chunki mana pachimlik yeyilmaydi yog'lar tugab qurin bosib qotib qolmasliki hisobiga moshina yaxshi yuradi eskirgan sayin tufta bo'lib ketadi moshina eskirgandan yon bo'ladi yo'q eskirmasligi uchun ko'proq yurish uchun xuddi mana shu joyiga yog tomizish kerak kart bilan yurgandan